Bugün mamlakatimizda ayollar va ularning tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Natijada ayollarimiz ham tadbirkorlik qilib, oilaviy daromadlarini oshirish hamda xonadonlarning farovonligini ta'minlashga o'zlarining munosib hissalarini qo'shib kelmoqda. Mamlakatimizda meva, sabzavot va oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishda tomorqa xo'jaliklarining ulushi salmoqli o'rinni egallaydi. Jumladan viloyatda sug'oriladigan 384,5 ming gektar yerning 57,4 ming gektarini tomorqa xo'jaliklari tashkil etadi. Xonadonlarda faoliyat olib borayotgan ushbu tomorqa xo'jaliklari mamlakat oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bilan bir qatorda keng aholi qatlamlari, birinchi navbatda ayollarni agrobiznesga jalb etishga xizmat qiladi. Aynan O'zbekistonning 2020-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot dasturining vazifalaridan biri ham aholining tomorqa maydonlaridan yanada samarali foydalanish uchun shart-sharoit yaratish hisoblanadi. Mazkur loyihadan ko'zlangan asosiy maqsad shu lider ayollarni o'zining tajribalarini yangi liderlarga tanishtirish. Shu orqali mamlakatimiz hamda tumanlar, viloyatlar hamda o'z hududlarida tadbirkorlikni hamda qishloq xo'jaligida yetakchilikning faoliyatini kengaytirish, ularning ma'naviy va moddiy boyliklarini oshirishga qaratilgan. Ushbu loyiha hozirgi kunda 4 ta viloyatda yuritilib, kelgusida mamlakatimizning hamma viloyatlarini qamrab olish hamda qishloq xo'jaligidagi ayollarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Mana bugun Respublika fermerlar kengashining bir seminari Surxondaryo viloyatimizda bo'lib o'tyapti. Bunga tashabbus ko'rsatgan Respublika kengash raislari, viloyat kengash raislari mana shunday bir ajoyib seminar tashkil qilib, biz fermerlarga qilgan ishlarimizni qisqa kichkinagina mehnatlarimizni katta nimalar bilan qadrlab, mana bizni chaqirib, juda bir chiroyli seminar treninglar o'tkazdi. Ilg'or fermerlarimiz, ayollarimiz biz albatta bundan xursandmiz. Prezidentimizga katta rahmat. Tadbir so'ngida hududlardagi dastlabki lider fermer va tadbirkor ayollarga maxsus sertifikatlar topshirildi.